بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alloh subhanahu va taolo ushbu Sayyidul Ayyom, Hajjul Masakin kuni barchamizga barakotli qilgan bo'lsin. Avvalgi darslarimizda yosh bolalarni tabiatida uchraydigan to'rtta narsa haqida suhbat qildik. Yolg'on, o'g'irlik, so'kinishlik va bolalarni tabiatini aynishligi, fe'lini buzishligi. Uchtasini suhbat qildik. Yolg'on, o'g'irlik, so'kinishlik, behayo so'zlarni gapirishlik. Mana endi bolalarni tabiati aynishligini sabablarini ko'rib chiqamiz. Birodarlar, bu musulmon ummati mana u oxirgi ikkita asrda bir baloga giriftor bo'ldi. Bu balo shunaqa baloki, musulmon bo'lmagan boshqa xalqlarga taqlid qilishlik balosi. G'arbga taqlid qilishlik balosiga uchrab qoldi. Bu ko'r-ko'rona taqlid, birodarlar, odamlarni dindan, xulqdan, milliylikdan to'sib qo'ydi. Bu g'arbliklarning tushunchasiga ko'ra dunyo bir marta beriladi, hayot bir marta beriladi, undan imkoni boricha ne'matlanib, huzurlanib qolishlik kerak. Bir marta berilgan hayotda huzur halovat qilib qolishlik kerak. O'shuning uchun hozirgi yoshlar birdaniga bo'lsa, hamma narsa bo'lsa. Bu ana shularni bergan targ'ibotning tushunchasi. Kattalar aytadi, bolam sabr qil, musulmonchilik asta-sekin tez kelgan davlatdan. Bu ana shularni bergan targ'iboti, ana shularni bergan tushunchasining ta'siri. Ayrim o'zini aqlli deb sanaydigan odamlar ana shu g'arbga taqlid qilishlikni madaniyat, taraqqiyot belgisi deb biladi. Yarim yalang'och yurishlik, erkak xotinni aralashib yurishligi, behayo bir kinolarni, musiqalarni eshitishlik, ularning nazarida shu narsa taraqqiyot, madaniyat deb qaraladi. Bunaqa odamlarning hayotiga qarasak, g'ami faqat tashqi ko'rinishi, kiyimi, jihozi, uydagi bir qulayliklari, faqatgina mana shu dunyosini obodonchiligi bilan band bo'lib qolgan. Bunaqa fikrda yashayotgan odamlar. Bunaqa odamlar shu dunyoda o'zida ham halok bo'ladi, oxiratda ham bir alamli azobga qoladi. Shubha yo'q, birodarlar, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam otalarga, onalarga farzandlarni islom bilan tarbiya qilishlik uchun kerak bo'lgan hamma ko'rsatmalarni qoldirib ketgan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum dedi Alloh taolo. Bugun sizlarni dininglarni mukammal qildim dedi. Mukammal dinimizda hamma narsaga, birodarlar, mukammal suratda ko'rsatmalar bor. Mana farzandlarni tabiati, fe'li aynishligini ayrim sabablarni ko'rib chiqamiz. Ko'r-ko'rona taqlid qilishlik. Bu zamonamizda aniq ko'rinib turgan narsa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadisda aytadilar, Ibn Umar roziyallohu anhudan: "Xoliful mushrikina akhful shawarib va awful lihay." Mushriklarga xilof qilinglar, mo'ylabni olinglar, soqolni qo'yinglar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ochiq oydin aytayaptilar, mushriklarni qilayotgan odatlarga teskari ish qilinglar, xilof qilinglar. Payg'ambarimiz aytganlar, "Man tashabaha biqaumin fahuwa minhum." Kim o'zini bir qavmga o'xshatsa, bas u ana shulardan. Bas u ana shu o'shalardan. Qiyomat kunida kim bir kishi kimlarning orasida tiriladi? Kimlarni yaxshi ko'rgan bo'lsa, kimlarga o'xshashni xohlagan bo'lsa, qiyomatda ana shularning orasida tiriladi. Shunday bir yigitlarni ko'rasan, kuch-quvvatga to'lgan, nihoyatda bir qaddi-qomati zo'r, bilagi yerda ushlasa kindigini uzib bolalar, g'ami tashqi ko'rinishi. Aynayda oldida soatlab turadi. Go'zallik salonlariga boradi. Bor ekan shunaqalar. Qayerdan oldi bu narsani? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Laysa minna man tashabbaha bi g'ayrina." O'zini bizdan boshqalarga o'xshatganlar bizdan emas. O'zini bizdan boshqaga o'xshatganlar bizdan emas. Wala tashabahu bil yahud wala bin nasara. Yahudiy va nasroniylarga o'xshamanglar. To'ylarni qaranglar-da. To'ylar kimlarni to'yiga o'xshayapti? Qayoqdan shunaqa bo'lib qoldi bular? Qayoqdan shunaqa bo'lib qoldi? Erkaklar erkak sifatida o'ziga bir o'xshashligi kerak. Ayollar ham ayol sifatida bir ayolga o'xshashligi kerak bo'ladi. Agar erkaklar ana shu ko'r-ko'rona taqlidga erchib, xotin sifati bo'lib ketayotgan bo'lsa, xotinlar erkak sifati bo'lib ketayotgan bo'lsa, bilinglarki, bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yomon ko'rgan holat. Farzandlarning tabiati o'zgarishlik sabablari. Birinchisi taqlid dedik. Taqlid. Payg'ambarimiz aytadilar: "Laysa minna man tashabbaha bir-rijal minan nisa va la man tashabbaha bin-nisa'i minar rijal." Bizlardan emas o'zini erkakka o'xshatgan ayollar. Bizlardan emas ayollarga o'xshatgan o'zini erkaklar. Shuning uchun yurish-turishimiz, kiyim-kechagimiz qaraylik, erkakcha bo'lsin. Erkakcha bo'lsin. Umuman musulmonlardan, ya'ni musulmon bo'lmagan xalqlarning urf-odatiga ko'r-ko'rona ko'ngil qo'yishlik, taqlid qilishlik yaxshi ish emas. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Imom Tabaroniydan bu hadis: "Laysa minna man amila bis sunnati g'ayrina." Bizdan boshqalarning odatlarini qilgan kimsa bizdan emas. Bizi sunnatimizdan boshqalarning sunnatiga ergashganlar, bizi urf-odatimizdan boshqalarning urf-odatiga ergashganlar bizdan emas deyapti. Ertaga kuyov bola uylanmoqchisiz, ertaga erga tegmoqchisiz. Musulmonlarning urf-odati qanaqa degan savol qiziqtirsin sizni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda shunday marhamat qiladilar. Bu hadis Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilingan. Sunan Termiziydan. La takunu imma'atan taquluna in ahsana an-nasu ahsanna va in zalamu zalamna. Immo bo'lmanglar dedi payg'ambarimiz. Immo kim? Odamlar nima qilsa shuni qilib ketaveradigan odam. Immo bo'lmanglar. Bunday kishilar agar odamlarga yaxshilik qilsa, biz ham yaxshilik qilamiz deyishadi. Agar odamlar zulm qilsa, biz ham zulm qilamiz deyishadi. Buni o'rniga dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, agar odamlar yaxshilik qilsa, yaxshilik qilishga, agar yomonlik qilsa, zulmga o'tmaslikka o'zingizlar o'rgatinglar dedi. Tushunarlimi? Ko'pchilik nima qilsa o'shani qilaveramiz, biz ham demanglar, musulmon odam immo bo'lmaydi. Tushunarlimi? Yarashadimi, yarashmaydimi, tushadimi, tushmaydimi, cho'ntagi yetadimi, yetmaydimi, qilaveradi. Chunki kim qilyapti? Ko'pchilik nima desa biz ham o'shada endi deydi. Shu odam immo bo'ladi. Chunki ko'pchilik aroq ichamiz desa ichib qo'yaveradi. Ko'pchilik jumaga boramiz desa nima qilib qo'yaveradi? Jumaga ham borib qo'yaveradi. Musulmon o'g'il bolalar jo'ralarni orqalardan erchitinglar. Sizlar modan diktavat qilinglar. Chunki sizlarda diniylar bor. Sizlar dinga, oyatga, sunnatga suyanyapsizlar birodarlar. Bular targ'ib qilayotgan narsa vaqtinchalik narsa. Xo'p, demak g'arbiy dinlarda urf-odatiga ergashib bo'lmas ekan. G'arbiy dinlardan hech narsani olib bo'lmaydimi? Nima deb o'ylaysizlar? Ularda nimalardan uzoq bo'lish kerak va nimalarni olish kerak? Oladigan narsalarimiz bor. Mumkin bo'lgan narsalar bor. Foydali ilm, masalan, tabobat, ximiya, fizika, texnologiya, ilm fanda yetishgan yutuqlari, hayot uchun kerak bo'lgan foydali ilmlar, buni o'rganishlik kerak, ammo urf-odatlarni olmaslik kerak. Lekin afsus, ayni mana shu ilm fan texnologiyasini olmaydi-da, hozirgilar faqat turmush tarzini, hayotini to'y to'rkundagi urf-odatlarni olyapti. Va mana shu narsa bilan taraqqiyotga erishish deb o'ylayapti odamlar. Taraqqiyotga qachon erishasan? Ularning ilm fanini olib, ularda ilm fanda yuksalganingda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, utlubul ilma walau bis-sin. Xitoydan bo'lsa ham ilm o'rganinglar. Xitoyda aqida ilmi, hadis ilmi yo'q. Mushriklarning yurti. U yerda dunyoviy fan bor. Odamlarning kundalik hayotini yengil qiladigan, maishatini bir yengil qiladigan ilm bor. Modomiki harom emasmi shu narsa shariatimizda? Harom emas. Bizga foydasi bormi? Bor. Olishimiz kerak. Biz ularni ilm ma'rifatini, texnologiyasini, fizika, matematika yoki ximiyadagi yutuqlarini olamiz, urf-odatlarni emas. Al-hikmatu dollatul mu'min dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Hikmat, ya'ni ilm, mo'minni yo'qotib qo'ygan moliga o'xshaydi. Qayerdan topsa shu ilmni, shuni olishlikka musulmon birinchi haqli odam deyiladi. Qayerdan bo'lsa ham. Adiblardan birini so'ziga quloq tutamiz, u aytadi: har bir xalqni, har bir ummatni saqofati, ya'ni ilmdagi tajribasi, hayotdagi tajribasi, saqofati asalga o'xshaydi. Uzoq vaqtlar davomida mana shu xalqlar ilm tajriba gullaridan to'plagan asalga o'xshaydi. Uni olishlik kerak. Endi boshqalarniki ekan deb turib qilmay qo'yish noto'g'ri bo'ladi, chunki asal ari sizni bir marta chaqib olsa, nima, asalidan voz kechib yuborasizmi? Yana shu o'rinda aytishimiz kerak bo'lgan bir so'z, har bitta xalqni, har bitta ummatni saqofati, ilmi, ilmiy tajribasi butun bashariyatning mulki hisoblanadi. Odam bolasida ular ham. Ularning ilm fan deyotgan narsasiga bizni ham haqqimiz bor, olishligimiz kerak bo'ladi. Undan tashqari birodarlar, ilmni vatani bo'lmaydi. Nima degani bu? Qayerdan bo'lsa borib ilm o'rganiladi. Musulmon odam modomiki shariatda harom qilinmaganmi, mana shu ilm, bu narsani qayerdan bo'lsa ham borib o'rganishlik kerak bo'ladi. Xulosa, ilm fanda ajnabiy xalqlarga taqlid qilish mumkin, ilm fanda. Ammo axloqda, turmush tarzida emas. Boshqa xalqlarni saqofati olinadi, ilmlari olinadi, ammo odatlari, turmush tarzi olinmaydi. Ularning turmush tarzi ularni nima qilyapti? Ammo afsus, hozirda musulmonlarning bolalari ayni turmush tarzini olyapti, urf-odatlarni o'rganyapti. Ilm fanini, texnologiyasini, saqofatini olmayapti. Farzandlarni, bolalarni tabiatini aynitadigan narsalarning yana bittasi bu dunyoni zeb-ziynatiga, huzur halovatiga ortiqcha berilishlik, maishatparast bo'lishlik. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Forsda muqim bo'lib yashayotgan musulmonlarga maktub yozib shunday degan edi: dunyoni zeb-ziynatiga berilib ketishdan va ahli shirklarning shakliga kirib ketishlikdan ehtiyot bo'linglar. Kiyimlaridan da berilgan. Ahli shirklarni shakliga kirib ketishdan, ularning kiyim-kechaklarga aralashib ketishlikdan ehtiyot bo'linglar. Bu Umar ibn Xattobni musulmonlarga yozgan maktubi. Shuning uchun ey otalar, qizlarimizga, o'g'illarimizga olib berayotgan kiyimlarni qaraylik. Qanaqa kiyim kiyib yuribdi? Muoz ibn Jabal roziyallohu anhuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Yamanga yuborar ekan shunday deganlar: Iyyaka wat-tana'um fa inna ibadallohi laysu bil mutana''imin. Diqqat qilinglar-da. Muoz ibn Jabalga payg'ambarimiz aytdilar: dunyoni zeb-ziynatiga berilib ketishdan ehtiyot bo'l. Maishatparast bo'lib ketishdan ehtiyot bo'l. Chunki Allohning bandalari dunyoning zeb-ziynatiga berilmagan bo'ladi. Maishatparast bo'lmaydi. Nima degani bu? Huzur, halovat, qulayliklar, komfort xohlaydi doim. Bunaqa narsani ichida o'sgan bola katta bo'lganda qiylanadi hayotda. O'zini ham qiynaydi bunaqa odam, boshqalarni ham qiynaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ixshavshanu fa inna ni'ma la tadum." Soddaroq bo'lishga odatlaninglar. Ya'ni yeyishda, ichishda, turmushda, kiyim-kechakda soddaroq bo'linglar, to'poroq bo'linglar. Zero ne'matlar doim bir xil bo'lavermaydi. Borini shukr qilib yeb ketishlikka o'rgataylik bolalarni. Shu kiyim ekan deb kiyib ketishlikka o'rgataylik. Injiq qilib yubormaylik, po'pilab yubormaylik. Bo'ladi-yu, nonushtaga kirib qolasiz, menga ko'k choy olib keling deydi. Menga pamil choy olib keling deydi. Amaki restoranda zakaz qilasiz. Bu to'ychilik, borini ichib ketavering, bo'lmasa indamay o'tiravering. Ha, endi agar ko'k choy ichsangiz davleniya tushib ketsa, salomatchiligingiz haqiqatan ko'tarmaydigan bo'lsa, mayli, bunaqalar kam. Yoshlarni tabiatini aynishiga sabab bo'ladigan ishlardan musiqani ko'p eshitishlik. Musiqani ko'p eshitgan odamning qalbida Qur'on turmaydi. Va xususan hozirda yoshlarimiz eshitayotgan musiqalarni ko'rsangiz yoki eshitsangiz, bu narsani haqiqat ekanligini ikki marta ishonchingiz ortadi bunga. Chunki bundan bir 20 yil, 30 yil burungi aytilingan ashulalar bilan hozirgi ashulalar taqqoslab ko'rsa, odam qiynalib ketasan. O'sha klipini ko'rsangiz, 1 sekundda 4 ta kadr almashadi. Yana hamma hozirgi aytilayotgan musiqalarda albatta behayo ko'rinishlar bor. Shubhasiz. Endi bunaqa musiqa odamning tabiatini, farzandlarning tabiatini buzmaydi deb kim ayta oladi? Birodarlar, musiqani hammasi halol emas. Hammasi harom emas. Muboh bo'lgan o'rinlari bor, lekin harom bo'lgan o'rinlari ko'proq bo'lyapti. Maktabga ketyapti, mana o'sha muzika eshitib ketadi. Maktabda o'tirib orqa-orqa quloq tiqib olib muzika eshitib o'tiradi. O'sha telefonni olib bergan otalar, mana quloq solishimiz kerak bu gapga. Quloq solishimiz kerak. Uylanmagan, balog'at yetmagan bolalarning qo'liga qimmat telefon olib bermanglar. Agar juda ham zarur bo'lsa, eng oddiysini olib beringlar. Yana nima deydi? Bolasi odobli, eslik, axloqli, hayoli, shijoatli bo'lishini xohlaydi bu otalar. Ota-onasini hurmat qilishini, ukalariga rahm shafqat qilishini kutadi. Bolangni o'zi tiqib qo'ygan bo'lsa, mana shu ichiga. Bolangni o'y-fikri, kiyinishi, yurish-turishi, gapi ana shu g'arblarga o'xshashlik bo'lsa g'ami. Qayoqdan seni bolang tarbiyali bo'lsin? Televizor. Televizor. Bu alohida mavzu. Televizor tagida modalab o'tiradigan bo'lib qoldik. Shu bilan siz bilan bizni musulmon ummatini, musulmon farzandlarini vayron qildi, yakson qildi. Yana o'zimiz uyimizga olib kirib qo'ydik bu narsani, birodarlar. Demak, birodarlar, bugun farzand tarbiyasidagi farzandlarni tabiati uchiradigan 4 ta narsa: yolg'on, o'g'irlik, behayo so'zlarni gapirishlik va tabiatini aynishi haqida suhbat qilgan bo'ldik. Inshaalloh keyingi darsimizda bu suhbatimizni davom etkazgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatulloh.